Maňa qiziq u temalardan давно kechganman. Tuyg'ular sharina qaytmas bu bosh olib ketganman. Bilmam kimlar birla sarxush bo'lib mayla ichganman. Qisqasi ro'yoga yo'yib xotiradan kechganman. Maňa qiziq emas u temalardan давно kechganman. Tuyg'ular sharina qaytmas bu bosh olib ketganman. Bilmam kimlar birla sarxush bo'lib mayla ichganman. Qisqasi ro'yoga yo'yib xotiradan kechganman. Unut dedilar, unutish istaganman. Tunlari sog'inchdan yig'laganlarim gizlaganman. O'zimcha darddan sarmast bo'lib ko'plab baytlar bitganman. Haqiqiy ishqni Xizr Yusuf she'rlarimdan eshitganman. Odim qolsin baytlarimda bo'lib telbadali. Manga qoldir yolg'izlikni olib boshqa barin. Shayda bo'lmas ikki dunyo fozil go'zallarin. Yondir go'ydir vayron ayla tuyg'ularin sharin. Har kim saloma yarasha likini oladi. 3 kunlik dunyo aytgani kimdan navuk oladi. Bilmaymiz hali hayot yana na kuylara soladi. Xo'shlashulmaynam ketarmiz birodar amal qoladi. Yaxshi insonlara bu gapim hammasi har xil bundan eldin. Gaplashaylik binotamam bir temani inson durami puldan eldin. Dardni yangiladik bratlar bilan ozgina dandiradik. Yaxshi hayotga kerak bir dona mers, yaxshi hayot uchun kerak ateist. Oshibga etsak ham odamimiz chiqmon, yuzlarimiz quru boshqalar bo'lmagan boshqani qurug'i hech kim qo'shmon, boshqa bilan hech biri chiqishmon. Yaxshi hayotga qoldik odam, yaxshi hayot uchun kerak odam, yaxshi insonlarni qatoridan tanlaganim bir shu ota-onam. Maňa qiziq emas u temalardan давно kechganman. Tuyg'ular sharina qaytmas bu bosh olib ketganman. Bilmam kimlar birla sarxush bo'lib mayla ichganman. Qisqasi ro'yoga yo'yib xotiradan kechganman. Maňa qiziq emas bu temalardan давно kechganman. Tuyg'ular sharina qaytmas bu bosh olib ketganman. Bilmam kimlar birla sarxush bo'lib mayla ichganman. Ichganman, undan давно kechganman.